Milliy tiklanish demokratik partiyasi Markaziy kengashining ham 3-chi plenumi bo'lib o'tdi. Unda partiyaning O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonuni loyihasi bo'yicha referendum tashviqotidagi ishtiroki to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Tadbirda yangilanayotgan konstitutsiyamizning qariyb 1 yil davomida muhokama etilib, so'ngra tasdiqlash uchun referendum o'tkazilayotgani uning nafaqat yangilanishi, balki xalqchil bo'lishiga xizmat qilganini. Bu vaqt oralig'ida yurtdoshlarimizdan 220 mingdan ziyod taklif kelib tushgani esa xalqimizning vatan va millat taqdiriga befarq emasliklaridan dalolat ekanini ta'kidlashdi. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi mamlakatimizdagi konstitutsiyaviy islohotlarni tashabbuskorlaridan biri sifatida konstitutsiyaga bir qancha o'zini takliflar kiritdi. Biz amaldagi konstitutsiyada madaniy, ma'naviy, tarixiy merosimizni davlatni bevosita himoyasida bo'lishi, hatto mana shu qarashlarni, demak, mezonlarni rivojlantirish bo'yicha davlat o'z majburiyatlarini aniq konstitutsiyaviy norma sifatida belgilab qo'yish masalasida takliflarimizni kiritgan edik. Milliy tiklanish demokratik partiyasini dasturiy vazifalaridan eng ustuvor maqsadlari hisoblangan ta'lim va tarbiya masalasidagi davlatni huquq va majburiyatlari, ota-onalar majburiyatlari, oiladagi tarbiya bilan bog'liq bo'lgan yaratiladigan shart-sharoitlarga davlatni g'amxo'rlik qilishi kabi normalarni bugun konstitutsiyada aks etayotganligi O'zbekistonni yorqin kelajagini shakllantirish uchun xizmat qiladigan bir konstitutsiyani dunyoga kelayotganligini ko'rsatib beryapti. Qayd etilganidek, yangilanayotgan konstitutsiyada partiya g'oyalariga hamohang bo'lgan o'nlab normalar kiritilmoqda. Xususan, partiya uchun eng ustuvor bo'lgan masala ta'lim, tarbiya va ilm fanga oid normalar qariyb 2 barobarga oshirilmoqda. Partiya a'zolarining fikricha, konstitutsiya loyihasini ishlab chiqishda inson manfaati har narsadan ustun degan mezon asos qilib olingan. Shu bois bosh qomusimiz tom ma'noda xalq konstitutsiyasi bo'lmoqda. Bugun biz plenumda konstitutsiyamizga kiritilayotgan o'zgarishlar va qo'shimchalarni, yangi tahrirdagi normalarni, mazmun mohiyatini aholiga keng targ'ib qilish, tushuntirish maqsadida har bir viloyatda qonunchilik palatasini deputatlaridan, mahalliy kengash deputatlaridan, partiyani faollaridan iborat tashviqot, targ'ibot ishchi guruhlarini tashkil etish to'g'risida qaror qabul qildik. Men o'zim shu partiyaning saylangan deputati ratingida o'zim kasb o'qituvchi. Meni juda quvondirgan narsa o'qituvchining abrayin, ya'ni o'qituvchining bugungi jamiyatdagi o'rnin berilib berdi. Haqiqiy bu da bizning Milliy tiklanish demokratiyasi partiyasining ustunlarining biri deb bilaman. Sol uchun men bugungi jamiyatdagi o'qituvchining abrayi, o'qituvchining jamiyatdagi o'rni ulli deb o'ylayman. Men ularning barchasi bugungi so'z jangalanib qolgan konstitutsiyada belgilanib, normalarida so har qaysi alohida belgilanib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasiga borgandan keyin so referendum bo'laman deganchi xalqning ichiga kirib, ya'ni so referendumning ne ekanligini, ya'ni bugungi jangalanib qolgan konstitutsiyaning normalarini, yangi statyalarini to'liq xalqqa tushuntirib boruvimiz kerak. Sababi xalq bugungi kun so jangalanuvning, ya'ni konstitutsiyaning jangalanuvini kutib o'tiribdi bizlardan. So shu xalqqa buni tikkeli o'zimizning tilimizda, xalqning tilimini tushuntirib borsak, men o'ylayman xalq buni tushundiradi ham bo'ladigan referendumga o'zining dovusini beradi deb o'ylayman. Plenumda 2023 yilning eng muhim voqeasi umumxalq referendumida faol ishtirok etish, unda siyosiy jarayonning mohiyatini partiya elektorati va xayrixohlari o'rtasida keng targ'ib qilish borasida bildirilgan taklif va mulohazalar asosida tegishli qarorlar qabul qilindi.